Ey yigitcha, ilikli sho'rvam bor, qatiqli sho'rva, payli sho'rva bor. Rahmat, och emasman. Bittasini qidirayotgandim. Ochsan. Bolam, men bobomni zamonidan beri sho'rvachiman. Och odamni ko'zini nuridan bilaman. Senga o'xshab qimmatbaho liboslarni kiyib olgan bo'lsa ham. Qani, shu yerga o'tirchi. Pulim yo'q. Sendan pul so'rayapmanmi? Yoqimli ishtag'a. Chashmanigor sho'rvasimi? Eng yaxshi ko'rganim. Bilasanmi buni? Onam pishirardi. Pishirardi deysanmi? Olamdan o'tdi. Alloh rahmat qilsin, joyi jannatda bo'lsin. Do'stim, qo'rqma. Ko'rmoqchiman. Bu nima, talabalik hujjatimi? Maktabim ochilyapti. Shifokor bo'laman. Kasalliklarga chora topaman, hammaga shifo bo'laman. Inshaalloh. Ruxsat bering, idishlarni yuvay. Keragi yo'q, bolam. Qo'ying, meni qarzdor qilmang. Yuvay. Xo'p. Ammo senga bir shartim bor. Bir muddat shu yerda yotib turasan.